Nima qilaman? Shuncha harakat qilib, shuncha sevganimdan keyin ertaga boshqasi bilan baxtli bo'lib ketganimni ko'rishim kerak. Boshqasi bilan ketganimni ko'rishim kerak. Nimaga? Nimaga man emas? Nimaga u? Nimaga ular? Nimam kam mani shuncha harakat qilib, shuncha sevib, man nima boshqasi bilan baxtli bo'lishimni jimgina kuzatishim kerakmi? Nimaga? Boshqasini sevishini, boshqasi bilan qo'lini yurganimni ko'raman man aytgan shu narsalarni ko'rishim kerakmi man o'tirgan joyimda? Shuncha yil sevib, man uni o'sha shuncha harakat qilib turib, boshqasi bilan bo'lishini ko'raman. Man bu narsani.